Alisher Navoiy shoir bu. Qayerda tug'ilganligini bilasizmi? Navoiyda masalan. Navoiy. Zahir yo'q. Uning do'sti Zahiriddin Muhammad Bobur bo'lgan. Alisher Navoiy 1941 yil tug'ilganlar. G'urbatda g'arib, shodmon bo'lmas emish. El anga rafiq va mehribon bo'lmas emish. Alisher Navoiy Turkiya adabiyotida eng birinchi bo'lib xamsa yozish an'anasini boshlab bergan. Mana shu bozorimizga faiz berilsin. Prezidentimiz hamma yemaydigan narsani o'zi yo'q. Xudoga shukr deymiz. O'zbekiston xalqimizga rahmat deyman, sog'lik so'rayman. Assalomu alaykum. Bugun 9-fevral. Buyuk mutafakkir, so'z mulkining sultoni Alisher Navoiy tavallud topgan kun. Ushbu kun munosabati bilan biz yoshlar orasida Alisher Navoiy qanchalik taniqli ekanligini, ular Alisher Navoiy ijodidan qanchalik boxabarligini tekshirib ko'rdik. Savol emas. Navoiy haqida 5 ta fakt. Nizomiddin Mir Alisher Navoiy Xamsa asarini 2 yil davomida yozib kitobganlar, 3 ta yoshdangacha. Ularning do'stlari Husayn Bayqaro bo'lgan. Alisher Navoiy o'zining barcha g'azallari, fatlari, ruboiylarini Xazonul Maoni asarida jamlaganlar. Keyin Alisher Navoiy umri davomida juda ham ko'p, masalan, ko'priklar, inshootlar qurdirgan. 300 dan ortiq. Yana bitta. Alisher Navoiy Husayn Bayqaro saroyida muhrdorlikdan vazir darajasigacha ko'tarildi. Opa, assalomu alaykum. 5 ta ma'lumot aytib olamiz shunday sizlarga. Alisher Navoiy haqida 5 ta ma'lumot. Alisher Navoiy 1441 yil tug'ilgan. Xiroz shahrida tug'ilgan. 5 ta asari bor ona. Xamsa asari. Xamsa asarida 5 ta bor. Laylo va Majnun, Farhod va Shirin, Xayrotul Abror, Sabbay Sayyor, Sa'd Iskandari va u Rahmat. Rahmat. Sizga. Alisher Navoiy asar mulkining sultoni hisoblanadi. Xamsa yozgan, ko'p nimalar yozgan, yoshlik davrida o'qiganmiz. Yaxshi, hurmatli inson, shoirimiz. Aytgandek, asar mulkining sultoni hisoblanadi. Qayerda tug'ilganligini bilasizmi? Bilaman. Xirot. Farg'ona Xirot, Afg'oniston Xirotda. Afg'oniston Xirotda. Rahmat. Alisher Navoiy 1441 yil tug'ilib, 1501 yil olamdan o'tganlar. Ular shoir bo'lganlar. Ko'p asarlar yozgan. Yoshlarimizga ko'p tarbiyaviy she'rlar yozib ketganlar. Shulardan bittasi g'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emish, il anga shafiqu mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichragar qizil gul bitsa, bilbulga tikandik oshiyon bo'lmas emish. Katta rahmat. Navoiy o'rganganingiz uchun sizga. Navoiyni bilasizmi? Navoiyni? Alisher Navoiy. Bilmayapsiz maktabda. O'qishni. Bo'ldingiz. 2-3 ta fakt aytasiz. Kitob beradim. Kitob bo'lasiz, sovg'asi. Kitob beramiz, keling. Endi bu nima ahvol? G'or vodokanal qayerga qarayapti? Mahalla qayerga qarayapti? Hokimiyat qayerga qarayapti? Assalomu alaykum. Alisher Navoiy 1441 yil 9-fevralda Xirotda tug'ilgan. Uning Xamsa dostoni 5 dostondan iborat. Xayratul Abror, Sabbay Sayyor, Farhod va Shirin, Laylo va Majnun, Sa'd Iskandari. Alisher Navoiy 2 tilda ijod qilgan. Forsiy va turkiy. Tilda zilli sanayin shoir hisoblanadi. Alisher Navoiy uning otasi G'iyosiddin Bahodir. Alisher Navoiy 1501 yilda 3 yanvarda vafot etgan.
Rahmat sizga. 1901-yil 9-fevralda tavallud topgan. U 1483-1485-yillarda Hamsa dostonini yozib tugatgan. U Hamsa dostonini 5 dostondan iborat. Beshta ma'lumot bo'ldi. Uchta. Yana ikkita bo'lsa kitob sovg'a qilamiz. U Alisher Navoiy 1500-yilda Mahbubul Qulub dostonini yozib tugatgan. Keyin nima bor edi? O, yordam bersin. Voy. Voy. Yana bitta. Yana bitta. Alisher Navoiy 1501-yilda vafot etgan. Aytdingiz uni. Uni aytmadim, tug'ilganini aytdim. Ko'pdi deb katta rahmat. Alisher Navoiy haqida ozgina gapirib ber. Voy, yo'q. Nimaga keling? Beshta ma'lumot. Bu tugatganimga maktab. Opa keling, Alisher Navoiy haqida. Alisher Navoiy haqida 5 ta ma'lumot aytsangiz, kitobdan sovg'a qilamiz. Mani gapim tugadi, mayn. Shularga siz menga nota sovg'a. Alisher Navoiy haqida 5 ta ma'lumot aytsangiz. Kitobdan sovg'a qilamiz. Qaysi to'g'ri? Avak assalomu alaykum. Shunda 5 ta ma'lumot aytsangiz, kitob sovg'a qilamiz. Alisher Navoiy haqida. 5 ta ma'lumot aytay. Kitob sovg'a qilamiz. 5 ta ma'lumot aytsangiz bo'ldi. Navoiy haqida. Shunga gapirasizda? Yo'q o'g'lim. Bizga yaxshi ish qilmading o'g'lim. Men senga ishonib tarafini olib yuribman. Qo'y. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar bizni bozorga. Rahmat, bizni har o'rgana kelibsizlar mana shu bozorimizga. Faiz berasin. Prezidentimiz hamma yemaydigan narsani o'zi yo'q. Xudoga shukr deymiz. Shu kunlarga yetkizganiga. Bolalarimizni, bola chaqamizni, nevaralarni umrini bersin. Mana rizqimizni beryapti Xudo. Xudoga shukrlar qilamiz. Sog' bo'linglar, salom bo'linglar. O'zbekiston xalqimizga rahmat deyman, sog'lik so'rayman. Qarindoshlarimga salom yo'llayman. Hammani chin ko'ngildan yaxshi ko'rishimni iltimos qilib tilab qolishimni bildiraman. Alisher Navoiy ikki tilda ijod qilgan va forsiy va turkiy tilda uning Navoiyga qadar hech qaysi shoir forsiy va turkiy tilda ijod qilmagan. U Alisher Navoiy ikki marta Samarqandda bo'lgan. Alisher Navoiy Zahir yo'q. Uning do'sti Zahiriddin Muhammad Bobur bo'lgan. U Asrobodda hokimlik qilgan. Katta rahmat. Alisher Navoiy shoirgan. Shu o'zbek xalq adabiyotiga katta hissasini qo'shgan inson deb bilamiz. Qayerda tug'ilganlarni bilasiz? Navoiyda bo'lsalar kerak. Katta rahmat. Sizga o'rganishdan charchamang. Shoshmang, Navoiyga emas, shunday. G'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emish. El anga rafiq va mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa, bulbulga tikandek oshyon bo'lmas emish. Ay qo'ysangizchi, yo'q. Men qara, Alisher Navoiyni so'ng o'qiyotirdingchi. G'urbatda shodmon bo'lgan emish degan odamni anaqa. Endi she'r aytib. Mana bilar ekansiz, bitta she'r aytingizdan bo'ldi. Mehribon. Mani bashadan qarangmi, sharmagar. Mana bilar ekanlar. Ayting. Alisher Navoiy buyuk mutafakkir. Turk tilini birinchi ijod qilgan insonlardan ulug' ulug' bobolarimizdan bo'ladilar. Bular 1401-yil Hirotda tug'ilib, 5ta hamsa kitoblardan 5ta chiqarganlar. Bular hammasi dunyo bo'yida tarqalib ketgan. Birinchi tafakkur bobolarining joylari jannatdan bo'lsin, ruhlari nur bo'lsin. Ko'rlarini Allohim o'zi nurlar bilan qoplab qilsin. Katta rahmat. Nima san jazoman? Lekin bor deb abi. Men bitta aytaman. Men bitta o'zim aytaman. Yo'q, yo'q. Keling aka. Shoirimiz Alisher Navoiy 1441-yilda Xirot shahrida tug'ilganlar. Adabiyotda mutafakkir shoirimiz har xil ruboiylar, g'azallar yozganlar.
Bu g'azallardan bittasi Orazin yopqoch ko'zimdan ochilir bir lahza yosh, paydokim buylakim paydo bo'lar yulduzni hol bulg'och quyosh. U she'r u g'azalimni ham hozir. Bu shoir hech qachon bizning tariximizda, bizning o'zbekligimizda hech qachon unutilmaydi. Men bu shoirni juda ham sevib g'azallarini yodlayman, yodlaganman o'quvchilik paytlarimda. Eng yaxshi ko'rgan g'azallarimdan bittasi Alisher Navoiyni Oraz yana unisi nima edi? G'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emish. El anga shafiqu mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichra gar qizil gul butsa bulbulg'a tikandek oshyon bo'lmas emish. Mana maktab bitirganim 30 yildan oshdi, lekin shoirimizni o'zbek adabiyotini eng yorqin shoirlardan deb bilaman. Alisher Navoiy 1941 yil tug'ilganlar. Alisher Navoiy O'zbekiston buyuk O'zbekistonni umuman hamma anaqamizni eng buyuk shoirlardan biri bo'lganlar. Ularning juda ham ko'plab asarlari bor. Shulardan Alisher Navoiyning Hayratul Abror kitoblarida juda ko'p tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan she'rlar to'plami bor. Yana ularni hamsalari bor, juda ham ko'p hamsa asarlari bor. Ularni ham bolalik davrimizda biz o'qib o'tganmiz, ko'p anaqalarini darsliklardan o'tganmiz. Он родился, ну, в Герате родился, да. Где он родился, там его и похоронили. Все, наверное, был на этом. Все, большое спасибо. Alisher Navoiy Turkiy adabiyotda eng birinchi bo'lib xamsa yozish an'anasini boshlab bergan. Bu xamsa asarini yozgani uchun unga do'sti Husaynbey Qora, ya'ni podshoh o'zining oq otidan unga jilodorlik qilib Hirotni aylantirgan. Undan tashqari Alisher Navoiy do'sti Husaynbey Qora bo'lgan, ya'ni saroyda Alisher Navoiy muhrdorlik vazifasini bajargan. Undan tashqari yana Navoiy yozuvchi va shoirlar haqida 450 ta shoir yozuvchi haqida Majolis un nafois, ya'ni nafis majlislar asarini yozgan, ularga bag'ishlab. Undan tashqari Navoiyga haykallar ham o'rnatilgan Tokyo, Baku va keyin O'zbekistonda va Moskvada, O'zbekistonning esa turli viloyatlarida ham Alisher Navoiyga haykallar o'rnatilgan. Katta rahmat.